Assalomu alaykum, Chorva Vodiy kanali obunachilari hamda bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, YouTube foydalanuvchilari hamda Chorva Vodiy obunachilari. Akalar, hafta kuniga bugun payshanba, 13 mart 2025-yil. Hammangizga kuningiz fayzli va barakali o'tsin deya, xayrli kech deya, biz videolarimizni Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishlog'i, o'zimizni xonadonimizdan olib bormoqdamiz. Akalar, bor ma'lumotni o'zim video davomida aytib ketaveraman. Bo'ylari, narxlari bilan o'zim tanishtiraveraman, akalar, mana. Xudo xohlasa, buzaklarimizni yeb ichishlari hammasi joyida. Mana, hammasi qorillab yotibdi. Sog'lik salomatligi hammasi joyida, mana. Ko'zga ko'ringan kasalliklari yo'q, mana. Xo'p, narxiga kelaversak, qisqa va lo'nda bo'ladi videomiz ham. Mana uni bo'ylari, ikkalasini bo'yi 95 plyusdan, akalar, mana. Xo'p, narxini 6 million 500 mingdan vodiy bo'ylab доставка lari bor. Akalar, hamma molimiz доставка si bor. Arqon nuqtalari bonus. Mana ularni bo'yi 1 metr atrofida. Mana uniki 97 kelyapti, nariginiki 1 metr. Xo'p, bu ikkalasini narxini 7 million 500 mingdan sunnatiga o'tib beramiz. To'rttasini bir joyga olamiz degan obunachilarimizga 6 million 900 mingdan, 7 million emas, 6 million 900 mingdan bir joyga oladigan bo'lsa ketaveradi, ha, bir joyga. Mana yoqda buni ham xudo xohlasa pulini yengil qilib beramiz. Pul shu arzon joyida, mana, akalar. Yeb ichishlari somonni yeb turibdi, mana, quruq somonni. Mana aytgan nima bo'lgan degan obunachilarimizga, mana degan nimadir sabab bo'lib immunitet pasayib ketganmi? Shu juni to'kilib ketgan ekan. Endi chiqayapti, o'zi qorayib qolibdi. Xo'p, buni bo'ylari 1.7 kelyapti, 1.5 plyusga beramiz. Sog'lik salomatligi hammasi joyida, mana. Mol o'ynoqlab turgan mol, mana. Xohlasa hammasi joyida. Buni narxini 8,5 millionga yetkazib olib borib beramiz, akalar, mana. Доставка lari bilan yetib boradi. Xohlasa molimiz yaxshi, aybi nuqsoni bo'lsa, bir hafta garantiyalari bor. Hammangizga payshanba kuningiz fayzli va barakali o'tsin deya, xayrli kech. Videolarimizga yakun yasaymiz. Hammani chorvasiga Alloh taolo barakasini bersin. Ro'zalarda ilohim charchamanglar, akalar. Videoni oxirigacha kuzatganlarga mingdan ming rahmat. Kuzatmoqchi bo'lganlarga ham hammaga rahmat, akalar. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar.